o'qitquchi bo'g'im yo'q faqat. Bo'ldimmi totiman jafo mushaqqat. Lekin istigim, orzuyim shuki, o'quvchi bo'lib bir umr o'qitquchining yetaklishida bilim beg'ini kessam ta'ada. O'qitquchi bo'g'im yo'q faqat. Bo'ldimmi charchayman, ko'masman rohat. Lekin tiligim, orzuyim shuki, o'quvchi bo'lib bir umr o'qitquchining himoyasida aql dengizida o'ssam ta'ada. O'qitquchi bo'g'im yo'q faqat. Bo'ldimmi ko'rmayman qilcha halovat. Lekin umidim, orzuyim shuki, soddaligimni saqlab shu peti ustoz ro'yiga noil bo'lib o'ssam ta'ada. Növətdə bir tərəflimi halda ali məktəbə kirişnini qoğuluşuş, ma'rifdiki ən qorxunçluq məsələ. Bu, muşu bir avlad balalarının güdək qəlbini cərahatləndirdi. Biz bununla qançilik zor bədəl töləmiz. Çıkma! Mal değme! Mal mantı! Nemi geçtirsin? Mağza mal değil. Boyun. Oldu koyup berim. O'qitquchidan ta'zim qil. Ta'zim qil deyman. Nimaga qilasiz? Muallim, men chidayamidim. Bolamni baqalig'ini bilan boshquramidim. Bugun uni sizga olib keldim. Bundan keyin uramsiz, jarimani qo'yamsiz, ixtiyoringiz. Bundaq dema. Siz bilmaysiz. Bu balni yaxshi o'qitish uchun uydagilar hammamiz uningga boshqurg'ida bo'lib ketdik. Mahallalik soqchilarmi uningga jiq tarbiya berdi. Biroq u faqat anglamadi. O'qig'is bo'lmasa, uni bu yerga yalab akagingiz bilanmi, u baribir qochib ketadi. O'qig'is bo'lsa, u o'zi kelib o'qiydi. Shundaqmi? Balını ekip koygandan keyin endi qaytib ketinglar. Ma'qul ba? Qaytaylik. Maktabga kelgan kelsa, maktabni bir quruq olinib ko'rib chiqqan. Bo'lamdi. Oldi tarafga mengib boshqa bag'an so'lg'i burib. Oy shakillik ish shu. Iskanjimo, lechaklar sinfdan qolganlar oshpazlar qandoq bo'ldi? Semizga qoldigina, ha? Nima degan qonlaymi qada? Har xil odamlar bo'ldi. Hey, sizmi kasbi to'liq o'rtadimi? Ben o burnu davatım. Yeni birisi geldi.
Yeni birisi geldi. O mu kesmeyi tolu oturdu mu ki? Uchinchi sinfdimiki? Nima oshpazlisin dedim ki. Hey, yapsa buraya Hey. Qaysi sinfda? Qaysi sinfda? Oshpazlik sinfimi? Yo'q, oshpazlik sinfida. Ayol oshpaz. Qaysi maktabda? Nima uchun oshpazlik sinfida? Qaranglar, darsda nasha o'qishmoqchi. Qaysi maktabda? Shunga Oshpazlik yarayman. Savoqlashlar, nas keraklarni yutdinglar. Kim bo'ldinglar? Kim qiqirib ketinglar. Amal ketinglar. Qandoq gap? Nim bo'ldingiz? Bu bolalarning gapiga quloq solmang. Ma'qulmi? Men o'zim eski. Men sizni sinfga boshlab boray. Oshpazlik sinfi oyoqda. Mangayli. Hadi demek eşip ketipti. Obdara tanqitlasak bo'g'dak. To'g'ri aytdingiz. Biroq bolalar qiziqishmadi. O'quvchilar darhol yig'ilsin. O'qish boshlash marosimini boshlaymiz. Mush bolalarni o'qiysiz. Mushallar, ha? Hey. Bunun ko'zida shuncha. Hey, savoqlashlar. Savoqlashlar. Endi sen muallimning so'zini anglanglar. Savoqdaşlar. Bugünden başlap sizlar boshqa o'quvchilarga o'xshash Yushin o'tir maktabining o'quvchisi bo'ldinglar. Hammanglarning ro'yinglarni urg'itib, qadinglarni rusishinglarni umid qilaman. Lofer. Lofer. Dikkat! O'ng'a burun. Qadamlar marsh. Bu yoqqa menglar. Bulunlar. Ular geldi. Aldığı berib olsun. Siz berivering. Shunday qilib. Beijing shaharlik Yushin o'tir maktabining bu yilgi o'qish boshlash murosimi hozir boshlandi. Hammanglar o'rninglardan turinglar. Bayroq chiqarilsin.
Fən müəllim. Bugünkü birinci saatlıq dərsini qandaq ötüşünü bilənməyəvatdımən. Ciddiyleşiyotamsiz? Hı. Bunda qilishning hojati yo'q. Bu ishga bog'lanib qolgan ekanmizlar, qandoq javob bo'lsin, qat'iy boshlatmasligimiz kerak. Kiraver. Ma'qul. O'ltiringlar. Avval o'zimni tunishtirib o'tay. Familiyam Fan. Namunasiz fan. Biroq o'zimga ayonki, men umr bo'yi namunasi bo'lolmayman. Cho'nglar meni peshkanlikka ozroq uchursin deb ismimni Shobo deb qo'ygan bo'lsa kerak. Shunisi men peshkanlikdan zodil xoli bo'lamadim. Sim odamlarning ijtimoiy faoliyatdagi shartif belgisi. Shundoq bir kunlar kelib gazetdan o'qisam, televizorda ko'rsam, hatto kishilarning og'zidan mundaq ismlarni anglasam deyman. Gaoyi bilan Wang Shouyi alayda oshpaz. Guanghui yemekliklar mutaxassisi, Chuyi restoran direktori. Yana Tangjing 8-mart qizil bayroqdori deb namasa. Jingli bilan Xeyundong dangliq oshpaz bo'lib, bu jinning yetakchiligida xalqaro ko'rgazmaga qatnashsa. Yana Lilimi bor. Sen kishilarning ijtimoiy faoliyatdagi sharif belgisi. Men shundoq bir kunlarga kelishiga intizorman. Shu kunlar kelib, gazetdan o'qisam, televizorda ko'rsam, hatto kishilarning og'zidan mundaq qismlarni anglasam deyman. Gaoyi bilan Wang Shouyini alayda oshpazda. Guanghuini yemeklikda mutaxassisi edi. Chuyini restoran direktori edi. Tangjingni mamlakat 8-mart qizil bayroqlari edi. Tangjing, siz nima qilib qoldingizmi? Bu jinning oshpazlarning vakillari o'rgini boshlab, xalqaro ko'rgazmaga qatnashganlar. Davlat oshpazlardan cho'g'ri. Yana Xeyundong bilan Lilimi bor. Nimaga kulasizlar? Bundoq kunlar cho'qim kelib. Endi tovanlik temir kelaylik. Qaranglar. Peker Picasso'nun şagirdi. Bu resim mening yangi samoqdoshlar qilgan sovg'am bo'lsin. Sizlarning buni to'g'ri topmaydiganligingizni bilaman. Albatta men rassom emas. Biroq bu resim sizlarga mening ko'nglimni ifodalab berdi. Bu
bu materiallar bilan ko'rsatkichlarga sizlarning utuğunlar bilan savalliginglar yozilgan. Bular faqat sizlarning o'tmishinglarni tushuntirib bera oladi. Kelgusilarni hargiz tushuntirib beramaydi. O'qituvchilarlar bu materiallarni yana ko'rishni xohlamaydi. Bu narsa sizlarning qo'ldan berib qo'ygan umringlar bilan birga kulga aylansin. O'qituvchilarning nazarida sizlar hammanglar bir parcha oq qog'oz. Nuqsonsiz, kirsiz qog'oz. Sizlar o'zinglarning tirishchanlik orqali eng yangi, eng go'zal rasmlarni chizib chiqa olasizlar. Savodashlar. O'qituvchilaringlar sizlardan shuni kutadi. Ustam, bularga ish deb beringlar. Shunda bizga bir ish deb İş tepəsiniz. Bunchalik ishni o'zimiz qila olmaymiz. Ya, Yusuf, iş tepərim. İş tepərim. Yozma qilishma oshpazlik sinfining birinchi darsi emasmi? Şamil, iş tepərim. Ustam, sizga bilet bormi? Bor. Bardoq bormi? Bor. Yaxshi. Bo'ldi. Yuringlar. Sizlarga deb qo'yay. Ishni tugatib, sinf kiringlar. Sinf kadrlarini saylaymiz. O'yinni qo'yinglar. Tutolarmi? Yana tikchilik sinfida bir necha qizlar bor. Ularni o'zi qilmanglar. Ma'nilar ko'raman. Yana birini. Notunu verin, şeyle söyle. Çok kızgınlık falan verin. Yaxshi, rahmat. Ay savodash, bani oyoqqa qo'ydim. Bundan fazla ötey ya. Aka, ne alay? Baskı dike. Aka, ne alay? Aka. Allah. Hey, küçük yetmeydi o. Doldu kıl değil mi? Küçük yetmeydi o. Ay, şayı. Buldu. Tamam. Ekrana kadar. Şayı. Oyna. Ay, şayı. Çiçiniz. Ornunuzu durun. Buldu. Ay, Ornunuzu şayı. durun. Oradan durun. Oldu. Ne kadar şayı. Allah! Kızcak! Kolunuzu tatın! Şayı. Durun. Kılın. Durun şayı. Oldu. Buldu kılın. Buldu kılın. Durun. Buldu kılın. Kılın. Gelin. Ne işin? Buldu. Kılın. Kılın. Ne söylesin? Aldırma, aldırma.
obdunroq ta'birlash kerak. Sizlar bir-biringlardan chiroyli, pokiz ekansizlar. Nima deb bu ishni qiladigansizlar? Konlar puling bo'lsa, oshxonada ishlama deb ekan. Ribova, nimalarni davatisiz? Men hammanglarni ota-onasining orzuliq bolalari da'vatiman. Allah, chekinglar. Boshqalar tashlab Siz yana chekyapsizku. Ustam, astaroq. Qo'lingizni qaychimi nima? Chashlarni yuzavatisiz-ku. Bu chash mashinasini bumi buzilibdi. Ma ishni qarmamdigan. Siz boshqalarni tozliqqa o'rinlashtirib qo'yib, o'zingiz chechingizni oldirib o'tiribsiz-ku. Ben shaxsiy tozlig'imni qilyapman. Mo'mayning payli yomon turdi. O'quvchilarning materiali qani? Ularni men ko'nglimga pukib oldim. Qog'inni ko'ydirib etdim. Ko'ydiring. Ko'ydirib etgan bo'lsangiz men qanday qilaman? Yangilarni xotirlaysizda. Yangilarni, ko'nillarni faqat hisoblaymizmi? Jungo meyxonasi o'quvchilarning salohiyatini tekshirmamdi. Endi men qanday qilaman? O o'zingizning ishi. Ma'qul. Mush gapingizning o'zi yetarlik. Vaqti kelganda meni izlamang. Hey, Chimolim, qapqib qo'y. Hey, Chimolim, to'xtab tur. Bu jinni aytayli. Siz uning maktabdan qanday chiqib ketganini unutib qolmang. Uning to'liq sizni bitirganlik diplomim yo'q tursa. Hey, Chimolim. Chechingizni. Sen turib turam. Ben hazırlık ilme. Hey, Chimolim. Hey, Chimolim. Nima qilay deysiz? Belgilim bo'yicha ish qilaman. Hey, Chinola, Siz mening oldimda meni marksizmchi ana deyishingiz kerak. Hey, men azaldan hech kim marksizmchi ana deb baxmagan. Sizni ana deganim hurmatliginim. Hey, bu yana suv yaxshi mu? Hey, sen bu maktabdagi o'qituvchilarning hammasini tunamsan? Nima bo'ldi? Chin ana, chin mo'may deydigan birisi bor ekan-ku. Toniyman. O'qitish boshqarmasida o'quvchilar ishini boshqardi. Dal shu. Hey, sana deb qo'yay. Chin mo'may fan muallimiga deyishcha, sana hargiz diplom bermagidek. Uqdingmi? Bundaqda onunga men beray. Rost aldingmi? Rost. O'z quloqim bilan oldim. Seni olsam odam bo'lmay ketay. Min bo'ldi? Min bo'ldi? Hey, unda qilma. Sen unda qilma deb qo'y. Abiladim squatda. Hey, chashma. Odam keldi. Chashma. Qo'yvat. Qo'yvat ket. Bugün Van Sho'yi faturlik qildi. Qalayim qaytildimi? Asli o'zim yeydigatim. Endi sizga beray. Mana. Qarayman sizlar. Yaxshi. Ana bo'ladi. Rahmat. Bo'lishib yeylik, qaraylik. Hey, Eli, sınıf başlığı sayılganda onunğa bir bilet taşlaylı. Ma'qul. Ishinglardan qaysiga Qizlardan birisini saylaylik. Shunday qilaylik. Şu, Bo'lmaydi. ben qo'shilaman. Men qo'shilaman. Unda bo'lsa. Boshqalardan. Men saylashga qo'shmayman. Sizday kamtarkansiz. Maşallah.
Bo'ldi, kulmanglar. Bo'ldi. Sinfimizdagi 3 qiz o'quvchini majburlamayman. Qolgan o'g'illar, chechinglarni menikiga o'xshash astinglar. Biri pokizlik uchun biz oshpazlikni o'rgangan bo'lg'achqa, tozlikqa rioya qilishga odatlanishimiz kerak. Yana biri ruhli ko'rinish uchun boshqa sinfdagilarga oshpazlik sinfidagi yigitlarning chochlarini takshi yasatganligini ko'rsatib qo'yaylik. Ertadan boshlab maktabda atiganlik tekshirish bo'ladi. O'quvchi degan o'quvchidek bo'lish kerak. Ajoyib qarab kiyimlarni kiyishga bo'lmaydi. Undan boshqa maktab ichida bo'lsin, teshida bo'lsin, o'g'illarning, qizlarning eliqidek usulni o'ynashiga ruxsat yo'q. Endi sinf kadrlarini saylaymiz. Avval saylanganlar ko'pchilikka xizmat qila oladigan, ya'ni saboqdoshlarni ittifoqlashtira oladigan bo'lishi kerak. Xo'sh. Bu yerda birdan turaylik. Hey, menden tekçilenci adamsız. Sadi nima bo'ldingiz? Hech nima. Qarang, nima degan chiroyli. Ay, quyosh sistemasidagi eng chiroyli planet. Xatolashdingiz. Eng chiroyli plan Neptun. Biroq men oyni yaxshi ko'raman. U suzuk, tinch, orom baxsh nurlari bilan qorong'u kechalarni yo'ritadi. U o'zining nuri emas, quyoshdan qabul qilayotgan nur. Qandoqli bo'lmasin, kishilar oyni yaxshi ko'rdi. Kim biladi? Oyning yana bir tarafi qandoqkin? Yana bir tarafi? U yerda suv yo'q. Havo yo'q. Hamma yeri tosh. Ko'l. Shoyi. Nima bo'ldingiz? Hech nima. Bular kitobdagi yana astronomiyadagi gaplar. Sizning bundoq gaplaringizni anglag'im yo'q. Ma'qul emsa. Ketaylik. Ketaylik. Ay, qara. Bu balalarning hamisi kerak. Kirab. Muallim, chiqib qarab bekmiz-ku. Nima bo'ldi? Osmon o'rnib tushdimi? Bu jinlarni darvoza oldida boshqa sinfdagilar to'sib oldi. Qo'ng'iroq chalinganda ondan kirab. Ularni boshlab kirsangiz ish tugmamdi. O'zingiz qarab boqmabsiz. Hech ish yo'q. Bugun Lillin muallimning 2 soatlik chet el tili darsi bor. Ko'ngil qo'yib anglanglar. Anladinglarmi? Yaxshimisiz? Sizlar rostila adablik bo'lamiz desanglar, beshinglardagi qalpoqlarni elib o'tinglar. Bo'ldi. Chechinglarni ish qoldiryaptinglar. Birinchidan toza rioya qilish uchun bundaqda bosh pitilmaydi. Ikkinchidan o'g'inish uchun. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi dars tayyorlaninglar. Sho'y o'rninglarga beringlar. Ikkinglar men bilan manglar. Juringlar.
Ha, bulunla. Mana, kiyip baqa. Qandaqroq kilaka. Mana senki. Nima ish buna qildinglar? Bu qiziqchilik bo'lsin deb. Dadangni boshlab kel. O, aldirash. Cho'lis tegmaydi. Dadangning qandaq uy borlig'ini bilib baqay deyman. Onun o'yi meni ömür bo'yi ko'maslik. Endi bundaq kiyimlarni kiymanglar. Жүріңлар. Дәріс шықыңлар. Бұлыңлар. Buni anamning biladigan bilmaydigini menga noma'lum. Anammo bilsa kerak. Biroq yig'ilgan vaqtida zodli etmadi. Ehtimol yavchish o'rinliq deb o'ylash kerak. Hey, Tangjin. Esimni qilishcha, Tangjin. 4-5 yosh chog'larim bo'lsa kerak. Men sizni yaxshi aytib beray. Saynada salqinda o'tiradi. Akam, ota-onasi og'rib qolsa, bolasi o'zining badanidan biror to'g'ram go'shtni kesib, pishirib ota-onasiga yegizish kerak. Shunday qilganda yaxshi odam bo'lsan oldi degan edi. Anam mundaq qilish yaramaydi demagan edi. Biror to'g'ram yigilib bo'lgan yerda butlay yevish tabiiy. Ben bir hikaye etip berey. Bir kala şalpaqlı besliğen arvını söylep, etiz arlıqdaki çığır yolda ketip etip birdilla. Yetip elip qopqulu unumaptı. Etizlikte işlep atqanlarning hammasi kelip, qo'lmu qo'l tutib, arvının şotusunu götürüptü. Biroq ular qancha qismi kala yana qopmaptı. Qandaq qilqiq. Bir bovay kaltakdan birini tep kelip, çörüp ekilip kalның sağırısıga taza kiliştirip ikkini urup diken, kala derhal orundan turup ketip. Bu ne nime deymiz? Bu ne? Hayvan deymiz. Endi biz bugün dersimi çekiç ütümen. Johnny. Esimni qilishcha, sizni o'rning u yerda emas, to'g'ri deyman. Men onun bilan almashtirdim. Mening ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Darhol o'z o'rningga berib o'lta. Men Turinglar. Savodashlar xo'sh. Muallim xo'sh. Siz nima ish qilmaysiz? Tekshiradigan ishni haqiyani oldirib turadi. Buni bilaman.
Bu Ya yoqqa siz sen. Allah. Sizmi Zehrastıllah? Yürü. Nima qarayapsan? Sen muallimning tiligini rastlab olmabdi. Shundaqimiz bular gap anglamdi. Bularni boshqarg'ili bo'lamdi. Shu. Bu ya ishlab yurib o'qiydigan maktabga aylanib qolibdi. İmtihan qog'ozinglarni taqdim et. Men. Sizning nomeringiz 5-ni tushirib etganlarnikidanmi qilishmaydi ekan. Ay, jingli to'liq numarapti. Shundaqmi? Biroq 5 numarlik sizni bo'yicha hisoblamaymiz. Nimaga vaqiraysiz? Ha? Bo'ldi. Nima qilyapsan? Qizval bilan o'shamlar. Jira. Amiz kim bilan urushsiz? Ma'lum bilanmi? He, bo'ldi. Akilar men taqtay. Xeyendon, yani yuzabdi. Manisini. Nima degan qalaymi qaya bu? Men nima deb bu yerga kelib qolgandimi? Hey, manisini. Gavi. Sizni xil yomon emasmi? Qarang. O'zingdan so'ra. To'liq sizni bittaganda Mana. 1-yil tizimlatgan maktabim 8-o'rta edi. Manisini. Men saboqdoshlarim bilan 8-o'rtaga kiramisam, oshpaz bo'laman deb va'dalashgan. 2 nomerlik kam qoldi. Shuning bilan misha kelib qoldim. Xil yomon. Cho'yi. Men maktabdan chiqib ketib, Mishadni sal tartibdi. 1 yil o'rganib, Shukraladim. 8-o'rta qayta imtihon beraymikin deyman. Ya bo'lmasa 3 yil uyda o'rganib, oliy maktabda imtihon beraymikin. Mishadni asrab tartibdi. Bu yerda yurganda yaxshi emasmi? Buni suysalar kemasga. Ey, Cho'yi, gapimni anglang. Ey. Men bundaq yuraversam bo'lmaydi. Ko'rsatkichim bo'lgan bo'lsa, sizni ko'rsatib qo'yatdim. Men 559 numarag'an. Biroq ko'rsatkichni ko'ydirib etdik. Bo'lmasa, menmi sizga ko'rsatib qo'yatdim. Men 579 olgan. Hay, shoyi. Ha? Menga 579. Amisa, nima deb bu yerga keldingiz? Hey ağaylar. Ey, mang. Sen bu yer nima bor? Bundaq qilmanglar ağaylar. Ey. Men deganlikka so'g'ida keldingmi? Nima u so'g'poq degan? Ha? Mana, xuntasan. Bo'ldiki. Hey, qandaq kel? Bo'ldiki. Bu ishing joyida. Erta yana bir necha qop qildin aka. Bizning do'kon faqat xuntasanmi bor? Uning bilan karim yo'q. Sen oqish bilan kelgan. Hey, qandaq oqish bilan oqish kelibman? qildim. Faqat bir narsa döşek kapadik qo'y. Hey, u yernikilarning huquqi bo'lmag'ini bilan puli bor. Nima chiqib keldi, nima etdi? Bu bir narsa qilib mara qo'kaytni oldim. U qanchalik ishdi, ha? Hey. Akilalamsan. Qandaq? Qo'shilsang, bizning sinoq ichida olamsan. Chataq yo'q. Amisa, döşini 5 minut ko'tiralamsan. 5 minut. Seni o'zingizga qo'shamiz. Qani, akilanglar. Döşini akilanglar ag'illar. Ko'pak cho'nkan qo'y. Ko'tamsan yo'qo. Annag'ni ko'tiray. Kelinglar ag'illar, kelinglar. Ko'pak cho'nkan. Shapki olay. Aka. Shapkan berdi. Aka. Shapkani kiysan ko'taralik. Endi patmaydi o beshin qilma. Astroq dedim. Astroq. Soatingga qaranglar, soatinglarga. Oy. Chida. Chidab turg'in, Yo'qlar, nima qilyapsan? Yo'qot, yo'qot. Oy,
rastlığı bulamadım. Ben çiğyandım. Rastlığı bulamadım. Dedim Allah, yani 2 minut kaldı. Ben rastlığı çiğyandım. Ben Dedim çiğyandım. Allah, yani 2 minut kaldı. Hayrat kıl, hayrat kılcıma, çıdacıma ağına. Çıda ha, çıda kıl. Hayrat kıl, hayrat kıl. Bir minut, hayrat kıl. Hayrat kıl, çıda ağına, hayrat kıl. Biz oynasak sen tamaş gögülü geldin mi? Nima chatiqi, ha? Nima chatiqmisan ya? Qara buni. Yo'q. Baycan! Beni kuvvet. Hay bo'ldi qiling. Hey. Ben tengib qo'yay. Keling, meni yordamlashay. Yenisini edim. Neydi bak? Bu sınıftaki vallahi bek yaman ki. Bu ishni nima deymiz? Bu ishni zodi nima deymiz? Ma'lumanda aytganda biz baravar. Keling. Siz degan o'qituvchi. Şu emasmi? Siz o'zingiz meni bu sinfga mas'ul qilgandingiz-ku. Bu degan ajoyib alohida sinf. Men bu alohida usul bilan muomala qilmasam bo'lmaydi. Bu sinfdan yana chataq chiqsa, men ma'rif idorasiga borman. Lofen. Ay, O'zinglarning oldiga qarab biqinglarchi. Vyetnam asirlaridan farqinglar qolmabdi. Oyoq qo'yib qo'y. Bugundan boshlab qaysinglar xatolik o'tkazsanglar, sizlarni o'zinglarning usuli bilan jazolayman. Dadangni boshlab kel. Ben malim. Ben malim. Ben malim. Ben malim. Ben malim. Ben malim. Dadangni boshlab kel. Cezalsız min cezalam. Dadam çakırtmam. Sizin ötün kılay. Min cezalam. Seni mushu bastan bilan meni bir mushtim opaylamaysan. Nerto? Ben malim. Min cezalam. Sizin... Dadangni boshlab kel, da'vatim.